Ardınız mı? Ya. Qaranglar, Zeri mazar o'tiga aşşu. G'alba qildik! To'g'ri, manziliga oxir yetib keldik. Asonga tushmadi. Bu yerga kelgicha ko'miginimiz qolmadi. Yurtimga oxir keldik. Bu yer pek güzel joy. Tez mangayli. Hammamiz birlikda naqsh aytaylik. Vive la lune, vive la pluie, vive la brume, vive la liberté, ensemble, vive la jungle et notre bande, tous les copains vivent ici. On se surprend, on se fait peur, on sourit. On fait la course, on se profite partout et la nuit nous endort. Elle est belle la vie, comme la jungle est jolie. Elle est notre mère, c'est une autre maman, à bord est notre papa. Simba et Pimo, tous nos amis sont là. Nous avons un docteur, un canari chanteur, un crocodile directeur, un crocodile nageur. À la balle joue le chien, il joue vraiment bien. Le serpent se faufile et les singes horribles nos souris qui marchent, on dirait des stars. Le tigre les observe, les protège, il oublie sa colère de ne plus être roi. La nouveau de la garde, la hyène scout et regarde, le léopard galope, et la girafe s'étonne de voir notre volée le lait de nos amis les abeilles. Tu me fais bon de vivre compagnon. To'xtanglar. Nim bo'ldi? Nima ish bo'ldi? Serkonda qildi. Yer tarafga. Ahvolni uqib kelay. Bizni marab turgan bo'lsa, cho'qim bir suiqasd o'ylayotgandi. Uningga to'ydirmay yiqilishma, to'ymayli qiladi. Uning adabini tasvir berib qo'ymaydigan bo'lsam. Bama, xatarli. Hech gap yo'q. Ansirman Farna. Simba, to'xta, nima bor aytchi?
Rahmat sana. Bu ikkimizning o'rtasidagi ish. O'tinib qolay. Sen bor sana hamroh bo'lib birga boraychi bulandu. Agar rostila menga yordam qilgan bo'lsa, mishada qilib, Farnani holida xabar ep qo'y. Uni Baturlarni qo'g'dalaydi. Ma'qul. Xotirjam bo'g'in. Simbaning terisini ta'tir so'ymasam. İşletmek amalcılarımız kanmadı haliyle, onu yengemeyiz cüba. Mening qo'rqayotganim yo'q. Bu yemeği ularning ojiz tarafini Ular ahçimeli qo'shni bilan hujum qilsak bo'larmiki de. Kalvan imiş ki birga qo'shonini qo'yib bermaysan. Baxlangizga barakallah, onun hech kim tangilamadi, ajab birgina tutqatdi mana. Oqsoqolli qilma, yo'qol ko'zimdan. Bo'lmasa jenani olaman. Qalay. Obdanroq o'yinib boqaychi. Ularga zodi kim taqabul tura oladi ekan? Qarag'anda oq chumelalar taqabul tura olgandek. Oq chumelak. Sen bu yoki xiyoliy tuyg'umi? Sen bakkan o. To'g'ri, dalman. Meni izlab kelsa, o'zim keldim. Hesabını senden ammay koymayman. Ne badılar haliyle neymiş oldu? Sen benden alakası yok kalva. Antıcı işlağı arlaşma. Hop haliyle. To'xtab tur. Men de vatanla meni to'xta dedilarmi? Men qaltis bir amal topdim. Hayron qolasan. Birga qo'shoni bilan oq chumolalar qo'shonini Simba hujum qilishga avatdiman. Oq chumola qattiq buzg'unchi, oyog'i takkalligi joyini vayron qiladi. Birga bo'lsa Simbaga talvilachi hujum qiladi. Simba hargiz qichib qutuladi. Bunda qaltis bilan sizdan boshqa hech kim tuzanmaydi jumalaylari. Biz cho'qim ulardan burun hujum qilib, aktiv hujum qilish taktikasini qo'llaylik. O'zundan buyon mudofaa ko'rib keldik. Endi Serkonni biz tarafga boshlab kelib, aduni beraylik. Biz bir urush bilan ustimizga bo'lmaydi. To'g'ri, albatta shunday bo'ladi. Sen qanday o'ylayapsan? Bu jihatda biz bek sodda, Serkun bo'lsa bek qo'qvash. U bekiligan bizga hamish tuydirmay hujum qiladi. Mening boshqa jonivorlarga azor begim yo'q. Uni qo'shindan ayritish kerak. Bunda kuchlikligim najib o'ylab topmabganman men. Voyjon, bu birgalar nima deb paydo bo'lganda faqat chidiyamda majab chiqdi. Ey! Men qaranglar, darhol suvga sakranglar. Tez! Bu birga kel. Tez bo'layli. Birga endi bizni chaqolmaydigan bo'ldi. Endi aramladi. Bu birgalar meni yaratga tasliq qildi. O'ngshilib qoldingizmi? Serkonning yangi urush texnikasi mushkanda birga ishlatibdi. Bimbo, bu birgalarni Serkon qaytirib beraylik. Yaxshi gap bo'ldi. Buningga cho'ng oyoq yulduzlar turkminan qisqat kuchini ishlataylik. To'g'ri. Xatarda qutuldik. Qaranglar, o'zimiz yo'qolib ketdi. Ko'zim emir-jimir bulardan yerga boshqa bir ish bo'ldimi?
Metal yağmı qamıdı. Bu oqchumililarning qilgan ishi. Ular har qanday narsani yeb qurtiydi. Darhol boshqa otloq topmasak bo'lmadi. To'g'ri aytding. Bo'lmasa ochlikdan o'lib ketamiz. Yedigandan ansirma, uni angishlar bilan paydo qilaman. Mana. To'g'ri aytding. Angishlarni unutib qopdimi? Bu yovuz shumalalarni qo'lib bitaydi. Amisi ma'qul. Ziyondoshdan tozalash uchun kurash qilaylik. Ma'qul. Boshlaylik. Karabatını kesti angiştirin. Ey, bu rostmidi? Karabat chiqib bu. Sana ko'p rahmatsimiz. Bu da sırmızda birden siyemedi. Karamatыңni ko'rsatgin angishlar. Sen... Seni qo'lingda rost ish qilgan sen de menga minnatdorman. Sen rostini yaxshi o'rakansan. Senin burgi bilan oq cho'malalarni ish qilish planing qog'i kamidi. Sen bor yana yo'l aravan bo'pti. Bunun hammasi senin severlikin. Beni geçirsene alileri. Baqda, bunu evet geçirek. Bundan keyin dikkat qil. Oxtamcıqım dikkat qilaman. Acayip kızı, sınav edirlama ciddiracaqları. Faqat ko'rib o'tganman. Kallo, men yana bir yaxshi amal topdim. Yenime yaxshi bu amal meshadili tepilib qoldi. Shundoq. İşimiz endi o'ng'i tortilgan bo'ldi. Man qara. Biz Simbaning dushmani nevri aksi Gingordan foydalanaylik. Alileri bu qaltis aqlani bilan bo'ldi, buni tariflashga tilim ajizlik qiladi. Simba ajdodlari yashagan joyga qarab kelyotdi. Bu yerga yetib kelsila, sizlarning podshohlik taxtlarini tortib oladi Gingor. Nemishqa, hozir men degan bu zaminning podshohi tursam. Endi navbat sen keldi, Simba. Sekre, tez sekre. Korkma, sekre Simba. Korkma, bu yaxshi men bor. Korkma, sekre. Gingo! Simbaga tegma, bu buyruq. Simba, neymiş Afrika qaytib keladi ekan. Uning dadisi o'lgandan buyon Sirima Zoro'dan iborat bu zaminning podshohi men bo'lib kelyapman bu. Ha? Shundoq. Ammo Simba degan qonunliq varis, u degan shohinshoh. Uning uchun aytganda sizlar degan taxtni tortib olmoqchi. Men taxtni tortib olmoqchiman. Uni o'ldirib o'taman. Uni asli o'ltiradigan emaslar. Hammamiz qo'shib qo'ygan bo'ladi. O'shmanliklarni tushunaman. Uningdan uzil-kesil qutulay desizlar. Buning bir amali bor. Xiyolingda meni esa dushmanga bahuzur yashash imkoniyati berdi deganmidim. Albatta undaq emas. Ammo jamoatlarning bu a'zosidan sal ansiravyapmiz. Sizlardan podshohlik taxtini tortib olmoqchi. O ikkilanmasdilla sizlarni qul qiladi jumo. Bu jazmlashtirmaymanki. Bu gaplaringiz chaqchaq emas. Biz birlashsakla uni yengalaymiz. Uni mag'lub qilaman. Uni yo'qitaman.
Akçumölünün ayığı tekkelikiye kakası kaylındikine. Bırak bana yaraştı. Herhalde bir koca eseli aldı mı? Sen degen ofkan dursan. Biz hem de semiz gibi nakş taqdib qilayli. Bu öngüçlerinin tökpüsü. Bilimin, sen degen kot kabriyetsiz küçük. Men kot basan özüngçü, kanın yırtılgıcı bakkaçtım başkın bilmeysen bu. Qara, o ishki seni gap talash qilib turdi, ha? Kulaklarımızı gaz qilib qo'yay dedi. Kanim yırtılgıcı bakqanım yok. Men degen lirik nakş aytgan yuqori ovozli nakşçı. Bizde de qilgan ishning toyini yok. Ko'pildan berdi. Bek yaxshi gap qilding. Zoti qanday qilgan? Voy, kimdi o? Ha? Gengor, qilcha o'zgarmabsa. Mening zeminimga besib kirding. Xatolashding Gengor. Bu dadamning zemini. Biroq bu yana hozirgi podshoyim men. Men Simba, bu yana qonunliq mirosxo'ri. Simba. To'qmoq farna. Gengor mening navratam. Men degan podsho o'z zeminimni qo'dayman. Men bu yerga podshohlik taxtimda o'ltirman deb keldim. Shuni buyruq qilmanki ko'zimdan darhol yo'qol. Zero mazaro terga bilan bu kunlarning hammasi mening. Sening podshohlik taxting bu yerda emas. Yo'qol ko'zimdan. Men degan shohinshoh taxtda o'g'chining buyrug'ini qabul qilmayman. Sen xuddi otangga o'xshashda takabburkansan. Xuddi shuning o'xshashli kuchli ham boturman. Sen beklemedan telvikansan. Necha qadam mansal bu tarafing. İspatlanadi. Sana jang e'lon qilaman. Bir shayli takabburlikda karomating borligini bir ko'rsatib qo'y. Uni hech kim yengolmaydi. Shohinshoh Simba degan shu. Qandoq rozimisan? Elishga roziman, biroq ochiq oshkora bo'lamiz. Belgilimga rioya qilamiz. Kim yengilsa, yengilgini tan oladi. Tayyor. Sen bir elish qirastir rozima yoki dadandek podshohlik nomingni qalqon qilmoqchimi? Yoki sen qo'rqinchoqmi? Sizlar o'tirg'i chiqmay, joyinglarda jim turinglar. Ben podshoh bo'ldim, chunki barliq dushmanlarimni yengdim. Aql farosatga tayansa ish bitmaydi. G'alaba qilish uchun shafqatsiz bo'lish kerak. Unaqa kerak, o'rash bizga kerak podshohlikda. Mankerga intiqom. Simba, ehtiyot qiling. Mashina qarashsa bo'ladi. Yo'q. Uning jasurligini qaranglar, ulug' jangchi degan mana shu.
Sen yandın. Boptu, sana rahim qilay. Men adil hokimiyat yurgiziman. O'chilish degan pastkashlik. Bir qo'shiq qinimni kashdim. Biroq sen surgun qilinding. Bu zaminga ikkinchi dastuguchi bo'lma. Yo'q, bu yolg'on, u ketdi-ku. Nima halilari? Og'zingni yop qalva. Simba, o'ylasamni qo'rqim keladi. Bu g'alba sizga mansub barmi? Rahmat do'stlar, ammo bizning kurashlarimiz oyoqlashqani yo'q. Ha, to'g'ri. Bunda qalblar oldimizda yana bor tag'i. Safarni davomlashtiraylik. Serkoni topmay qo'ymaymiz. U hiligan rayimsiz bo'lsin qo'rqmaymiz. Chunki biz haqqoniy ish quvvatimiz. Haqqoniy. Hamon bir kun uni dastlabgan chivitimiz. Ulug' va shalliq kunlarning oz qolganligi Simbaning do'stlariga ayon edi. Simba bo'lsa o'z hayotidagi eng mushkul va halqiliq jangga otlanadi. U yovuz Serkonni xodin chiqadak holda yengadi. Buni keyingi qismdan ko'ringlar.